Bu kun mashaqqatli, ammo ezgu maqsadni tanlaganlarning bayrami. Jasorat va fidoilik, o'z burchiga sadoqat, jonini ham fido qilishga tayyorlik. Bu fazilatlar favqulodda vaziyatlar xizmati xodimlari, qutqaruvchilar, o't o'chiruvchilar, fuqaro mudofaasi xodimlariga ham xosdir. 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligining 12 nafar xodimi davlat mukofotlari bilan taqdirlandi. Tantanali marosimda ularga jasorat, shuhrat, sodiq xizmatlari uchun medallari topshirildi. Bu yuksak mukofotimi o'ylaymanki, sohamizda qilingan ishlarimizdan natija samarasi deb o'ylayman. Bu mukofot na qadar o'zimga, balki butun favqulodda vaziyatlar tizimida xodimlarga berilgan mukofot. O'ylaymanki, O'zbekiston Respublikasi favqulodda vaziyatlar tizimida har bir xodim o'ziga qo'yilgan yuksak vazifani a'lo darajada bajarib, el-yurt tinchligi, ularning osoyishtaligi yo'lida o'zining hissasini qo'shib boradi. Qutqaruvchilarning hayotimizda borligi, ularning kasbiy tayyorgarligi va qutqaruv guruhlarining zamonaviy texnikalar bilan doimiy ravishda ta'minlanib borishi, har qanday kutilmagan vaziyatlarda o'z vaqtida yordamga yetib borishning haqiqiy imkoniyati, kafolatidir. Shuningdek, favqulodda vaziyatlar xizmatining 2 nafar vakili jismoniy tarbiya va sport a'lochisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandilar. Ularning mashaqqatli mehnati, minglab saqlab qolingan hayot uchun asosiy mukofot esa odamlarning behad minnatdorchiligi, ularning yaqinlari quvonchi, yurtdagi osoyishtalik, shuningdek, jamiyatning e'tirofi bo'lib qolaveradi.